Alo. Alo, Saidjon, yaxshimisiz? Xurshid bilan gaplashdingizmi? Eldor ustidan ariza berdingizmi? Berdim. Qabul qilmadi. Nimaga qabul qilmas ekan? O'g'rini himoya qilyapti deb o'zini ham ishdan bo'shatish kerak. Umuman haddidan oshib ketyapti bu. Xudodan o'zi bor-u, siz bilan ko'rishmaslikni so'rab yurgandim. Lekin telefon qilib qoldingiz o'zingiz. Bu nima deganingiz? Tushuntirib gapiring, men nima qildim sizga? Odam emas ekansiz, Abror aka. Sus. Nima bo'ldi? Nima ayblayapsiz meni? Eldorni kassadan pul olishiga siz majburlabsiz. Shuncha qilganingiz yetmaganday, bir yetim ustidan ariza yozib berishimni so'radingiz. Shunchalik ham pastkash bo'ladimi odam? Tinch qo'ying meni. Satqay odam keting-ye. Boshqa qo'ng'iroq qilmang. Bezovta qilmang meni.